Добрый вечер, дорогие друзья, здравствуйте. Меня зовут Рузиль, я из Казани, из Татарстана. Меня зовут Даниэль, я из Кабардино-Балкарии, город Нальчик. Мы с Даниэлем обожаем футбол и все, что связано с этим прекрасным видом спорта. И сейчас мы покажем работу двух комментаторов во время матча Кубка России по футболу среди команд «Спартак» Нальчик и «Рубин» Казань. Комментаторы комментируют ее на своих родных языках, и, конечно же, каждый из них болеет за свой клуб. Итак, поехали! Поехали! Hayırlı kech ko'rsalar ekanmisiz? Bugun futbol Kubok Rossiya ikki yaxshi komanda uchrashadi. Ularning birisi Spartak Nalchik hamda Rubin Kazan. Komandalarning sostavlarini bir aytaylik. Rubin: Ryzhikov, Ansaldi, Sharonov, Ryazantsev, Karadeniz, Medvedev. Spartak Nalchik: Pomazan, Bagayev, Judovich, Leandro, Konsedalov, Milic. O'yinni arbitri Aleksandr Gvardis. Hozirda bizning komandalar Bikoshini o'ynar kerak, chunki so'nggi vaqtlarda albatta Rubin komanda Judovich Spartak komandasi hozir o'zining yaxshi o'yinlarini ko'rsatdi. Hozirda Karadeniz va Rubin komandasi. Ayda Rubin. Xalqaro parvastigida yigitlar beradi. Medvedev boshqardi. Penalti! Albatta penalti! Gol! Chunki do'stlar, Dres Rubin komandasi bilan boshlab jiberdi, chunki u shtraf o'yinda olay o'ynarga yoramaydi deb aytishga kerak do'stlar. Mana shunga Dres albatta Rubin komandasi so'nggi vaqtlarda yaxshi o'yinlarni o'ynaydi. Hamda 1-0 hisobi bilan bugungi o'yinni boshlab tashlaydi do'stlar. Aydangiz hozir bu o'yinni yo'ldan qoriq, chunki do'stlar, tag'in to'g'ritada hamda hozirgi vaqtda bizning komandamiz Rubin komandasi Malay. Ol sizlikle oynayabilmeyen için bol kalgan dalay. Malay. 1-1. Malay iltilerden sonra keltirgenden de bulmaganda alayda top yağı ortasında Sakaraya karaya. Aybetlapını oynarlar gerek hazır bizning o'yinni biz albatta olib boramiz deb Medvedev Fashamov Boğa Ryazantsev Kadirevkina yigitlar aytgan Перерыв. Нет, ты видел, нет. 11 идиотов. Нельзя играть. Ну ты видел, кривоногие, совсем играть не умеют. Я лучше забью. Ты видел, что это такое? Рузиль Гатин и Даниэль Кайгермазов.